assalomu alaykum masala darslarimizni to'rtinchi kuni o'n oltinchi masala dnk ning birinchi zanjirida yuzta adenin bo'lib umumiy adininlarning yigirma foizini tashkil qiladi setazinlar esa ikki yuzta bo'lib umumiy setazinlarning qirq foizini tashkil qiladi birinchi zanjirda guaninlar sonini aniqlang demak bizdan so'ralayotgan talab qilayotgan narsa birinchi zanjirda guaninlar sonini topishimiz kerak bo'ladi tasavvur qiling mana yani bu dnk zanjiri deb tasavvur qilsak bu birinchi zanjir bo'lsa bu esa komplemenar ikkinchi zanjir birinchi zanjirda demak setazin guanin, da, guanin sitazin, da, yabdiki, demek, buyurda, bor, bu esa ikkinchi zanjirdagi guanin va setazin mana shunday komplementarlik asosida bo'ladi birinchi zanjirda aytilyaptiki setazinlar soni ikki yuzta demak mana bu yerda ikki yuzta setazin bor birinchi zanjirda bu degani ikkinchi zanjirda unga qarama qarshi bo'lgan guaninlar soni ham ikki yuzta bo'ladi mana shu birinchi zanjirdagi setazinlar yani ikki yuzta setazin umumiy setazinlarning qirq foizini tashkil qiladi qirq foizini qolgan oltmish foizi esa bu setazinlarnin oltmish foizi ikkinchi zanjirda joylashgan bo'ladi ksni qiymatini topsak x uch yuz chiqadi demak ikkinchi zanjirda uch yuzta setazin bo'lgan birinchi zanjirdagi gorninlar soni esa uch yuztani tashkil qiladi bizdan so'rayotgan narsa birinchi zanjirdagi gorninlar soni demak javob uch yuz bo'ladi o'n yettinchi masala dnkda ikki mingta nukleotid bo'lib birinchi zanjirda guanin setazin adenin temin nukleotidlarning miqdori mo, demak nisbati bir ikki uch to'rt ko'rinishida mana shu dnk ning ikkinchi zanjiridan hosil bo'lgan guanin nukleotid sonini toping demak dnkda ikki mingta nukleotid bor ekan dnk ni sxema ko'rinishida yozib olamiz mana shuni dnk deb tasavvur qilsak dnkda nukleotidlar quyidagicha guanin setazin adenin timin bu birinchi zanjirda ikkinchi zanjirda esa setazin guanin timin adenin ko'rinishda dnkda umumiy ikki mingta nukleotid bor ikki mingta nukleotid mana shu nukleotidlardan demak mana shu nukleotidlarni mingtasi birinchi zanjirda mingtasi ikkinchi zanjirda va aytilyaptiki birinchi zanjirdagi guanin stazin guanitin nisbati mana shu ko'rinishda ya'ni bir ikki uch to'rt ko'rinishda ya'ni guanin birinchi janjirda x iki, stazin ikki x adenin uch x temin to'rt x bu tartib bilan bo'lgani uchun shunaqa yozilmadi bu masala shartida aytilgan aynan guaninlar Olsa, 2 Şunda, umumi, bolsak, 10, x, 10 bir bo'lsa stazin ikki bo'ladi chunki mos ravishda deyilyapti adii esa uch bo'ladi atemin esa to'rt bo'ladi shunda umumiy barchasini qo'shib chiqadigan bo'lsak o'n x teng bo'ladi bir zanjirda nukleatlar soni mingta chunki umumiy nukliyatlar ikki mingta bo'lsa bir zanjirda mingta nukleait bo'ladi kni qiymatini topsa x, x bizda yuz kelib chiqdi demak birinchi zanjirda nuklyativlar guanin yuz sitazin ikki yuz adinin uch yuz temin to'rt yuzta bo'lgan ekan ikkinchi zanjir esa unga komplementar ravishda bo'ladi nukleotidlari demak endi yani bizdan so'ralayotgan narsa rnkdagi guani nukleotidlar soni ikkinchi zanjir asosida hosil bo'lgan deyilyapti mana bu rnk deb tasavvur qilsak rnkda guanin stazin adinin va nukleotidlar bo'ladi demak bu yerda guaninlar soni yuzta bo'ladi ikkinchi zanjir asosidan hosil bo'lgan setazinlar esa ikki yuzta bo'ladi adeninlar uch yuzta bo'ladi uratsillar esa to'rt yuzta bo'ladi demak bizdan nkda guaninlar so'ralgan guaninlar soni yuzta bo'ladi to'g'ri javob demak s variant o'n sakkizinchi savol denka tarkibida bir ming ikki yuzta nukleotidlar bo'lib guaninlar porinlarni uchdan bir qismini tashkil qiladi denkadagi vodorod sonini toping demak denkada bir ming ikki yuzta nukleotid bor ekan dnkadagi nukleotidlarning yarmi purin asoslari bo'ladi chargov qoidasiga binoan yarmi esa pirimidin asoslari bo'ladi demak bir ming ikki yuzta nukleatidning yarmi ya'ni olti yuztasi purin olti yuztasi esa pirimidin asosi bo'lgan guaninlar purinlarnig uchdan bir qismini tashkil etyapti ya'ni olti yuzta purin bo'lsa shuning uchdan bir qismini guanin tashkil qiladi guaninlar soni ikki yuzta bo'lgan ekan endi bizdan so'rayotgan narsa vodorod bog'lar soni vodorod bog'lar sonini topishning eng oson usuli bu umumiy nukleitlar soniga yo guanin yoki setasindan birining sonini qo'shib qo'yish bo'ladi shunda bir ming to'rt yuz kelib chiqdi demak dnkda vodorod bog'lar soni bir ming to'rt yuzta bo'lgan ekan o'n to'qqizinchi masala to'qqiz yuz o'ttizta perimidin asosidan hosil bo'lgan dnkdagi adeninlar umumiy nukleotidlarning oltidan bir qismini tashkil qiladi mana shu dnkda nechta hudrotbog' mavjud demak dnkda to'qqiz yuz o'ttizta pmin asosi bor ekan demak to'qqiz yuz o'ttizta purin asosi ham bo'ladi shunda umumiy nukleotidlar soni bir ming sakkiz yuz oltmishtani tashkil qiladi bu dnkdagi jami nukleotidlar endi bizga aytilayotgan narsa adeninlar umumiy nukleotidlarning oltidan bir qismini tashkil qiladi agarda biz umumiy nukleotidlarni olti qism deb tasavvur qilsak olti x desak shunda guanin stazin demin adeninlar adeninlar mana shu olti ekning ya'ni umumiy nukleotidlarning bir qismini oltidan birini tashkil qilsa demak adeninlar x bo'ladi deminlar unga teng bo'lgancha x bo'ladi qolgan to'rt x esa bu guanin va sitazinning miqdori bo'ladi guaninlar ikki x stazin ham ikki x bo'ladi yoki ikki qism deb qabul qilsak ham bo'ladi shunda dnkmiz tarkibida umumiy bir ming sakkiz yuz oltmishta nukleatid bor mana shu nukleotidlar olti qism shuni ikki qismini demak bizda de guaninlar tashkil qiladi guoninlar sonini topib olamiz guaninlar sonini topsak vodorod bog'lar topish oson awesome bo'ladi yoki yokia desak ham bo'ladi chunki bir xil demak bizda dnkmizda de de bir ming sakkiz yuz oltmishta nuklets bor 620 ta guanin yoki sitadin bor ikkalasini qo'shsak dnkdagi vodorod bog'lar soni kelib chiqadi 1 2480 ta bo'ladi s javob 20 masala tarkibida 2000 ta vodorod bog' mavjud bo'lgan dnkda 800 ta purin asosi bo'lsa shu dnkda guanin soni toping demak dnkamiz tarkibida sakkiz yuzta purin asosi bor ekan demak albatta sakkiz yuzta perimidin asosi ham bo'ladi shunda dnkdagi jami nukleotidlar soni bir ming olti yuzta bo'ladi bizda dnkmiz tarkibida vodorod bog'lar soni ikki mingta ekan agar vodorod bog' sonidan nukleatid sonini ayiradigan bo'lsak kelib chiqadi guaninlarning soni demak to'rt yuzta guanin bo'lgan ushbu dnk tarkibida mana shu bilan tahlilimiz o'z nihoyasiga yetdi e'tiboringiz uchun rahmat